Gentra 2020 yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Kraskasi qanaqa aka buni? 100 ming yurgan. Top toza mashina 100 ming yurgan. Bu 3 avtomat. Balonlari mana do'stlar ko'rinishlari. Tonirovka orqa tomoniga qilingan, salonlari Porsche rol ko'rganingizlardek, magnitofon, ichki salon, patologlari do'stlar, holatlari ko'rinishlari. Bemalol telefon qila olasizlar, tonirovkalarga qo'yilgan salonlarimiz. Yaxshi. Arqa tomonlari ukam deganlarga arqa tomonlari zadniy vid kamera mana ko'rinish holatlari. Buni ukam naqdga ham, bankga ham gaplashamiz deyapti. Naqdga qancha bu? 13 mingdan tushib beramiz. 13 mingdan tushib beramiz. Bankga chi? Bankga ham shu. Bosh to'lov nech pul bilan? Kelishamiz, bankdan pul yechib olamiz da biz. Nomeringiz? 90lik 307 4730. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Bozor qildimi buni? Bo'lyapti. Nech pul qildi? Nakin tepasida qildi berilmayapti akalar. Sog' bo'ling aka. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana bunaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Akalar, bu videoga sizlar so'ragan barcha mashinalarni ko'rsatganman. Boshqa to'g'risi Lacetti bilan Cobalt amochining tanish aka-xonlar chiqib qolib, iloji yo'q akalar, Nexia'dan qo'shib qo'ydim boshiga. Undan tashqari Cobalt Lacetti'ni eng arzonroqdan ko'rsatganman o'rtoqlar. 7200 kam bor, 7800 kam bor, 7000 ga berilmagan mashinalarni ko'rsatganman. Lacetti, Cobalt, Gentra'ni ham qo'shib qo'yganman do'stlar. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rsanglar, sizlar so'ragan video, so'ragan narx, so'ragan mashinalar chotka qilib chiqarganman. Har doimdek kanalga obuna bo'lamiz, albatta like bosib qo'yamiz. Hamda ko'pchilik so'ragandek, ikkinchi kanalni ochib qo'yganman. Arzon mashinalar. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yo App Store'ga kirib, yubora ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Kanalda ham ko'rsatyapman. Shoh Brad desanglar YouTube kanalim, yerda rasmiy ham chiqadi. O'tib albatta obuna bo'linglar do'stlar. Hamda like'ni bosib, videolarning eng arzonlarini, srochniylarini o'sha kanalga joylayapman do'stlar. O'zlardan qolar gap yo'q do'stlar, issiqda mehnat qilish oson emas. Like'larni bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. 1 millionga qarab ketyapmiz. 641 ming ta bo'ldik hozir. 1 millionga qarab ketyapmiz, bosaverasiz. Ha? Hozir beraman aka. Mana arzon mashinalar ko'p agar, bozor bugun yakshanba. O'zlar ehtiyot qilinglar, albatta kanalga obuna bo'linglar. Rahmat hammaga, navbatdagi videolarni ko'rsataman, o'tkazib yormasdan ko'rlar. Narxlar juda tushib ketgan ekan. Bosinglar. Muborak Ramazon hayiti uchun bizning do'konimizda barcha sovg'alar tayyor. Yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni kutilmagan sovg'alar bilan shod eting. Barcha birdek o'qish uchun tajvidli hamda tarjimali Qur'onlar. Onajonlarimiz hamda ahli ayollarimiz uchun surma hamda ajoyib xinalar. Yangicha dizaynga ega bo'lgan uzuklik tasbihlar ham mavjud. Original zamzam suvlari, yumshoqqina qavilgan jon namozlar ham bor. Xohlovchilar uchun maxsus Ka'batulloh qutimizdagi bir kishilik naburlarimiz hamda gold svetdagi qutilarimiz ham mavjud. Ushbu islomiy sovg'alarimizni O'zbekiston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib beramiz. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Kraskasi qanaqa aka? Top-toza. Kraskasi top-toza. Adashdingiz. Adashdingiz boshqasi bu. Do'stlar, so'ng gibrid motor, metan gazlari bor, ko'ringlar. Gidravlikalari holatlari mana sizlarga. Kraska toza biratishga deyapti, teshirtirib olaveradi aka. Liboyga do'stlar ko'rsatib olaverasiz. Yon tomonlarini ham ko'ringlar mana, holatlari. Tozasidan, yiligangizdan so'raganlarga. Yurgani qancha aka? Yurgani 215 ming. 215 ming yurgan, multirul. Monitorni ko'ryapsizlar, qanaqa joylashtirgan do'stlar. Video registratorlari ham bor ekan, Kenwood kolonkalari ham bor ekan. 7 deb poliklar tashab qo'yilgan. Qayerda mashinasi bu aka? Ulug'nordi mashinasi. Yurgani qancha dedingiz? Yurgani 215 ming. 215 ming yurgan do'stlarim. Keyin safar Ulug'nordan pul qo'yganingiz ham rosa telefon qilib so'radim. Nech pul bu aka? 6800 dollar kamaytirib beramiz. Akalar, toza 15 dedingiz-a?
15 toza akalar 6800 kami bor mana sizlarga. Vaqtida normal pul. Yetmay qolsa ham kelishaveramiz. Yetmay qolganga ham kelishamiz. Bozor qancha qildi aka buni? Bozor 6 ga qadar. 6 ga qadar. Nomeringiz? Qancha bo'lsa beramiz. 94. Aha. 908. Aha. 72 77. Bo'l. Gibrid motor. Tex pasporti ham 15 a? 15. O, qo'lga ehtiyot bo'llari yana. Telefon qo'yinglar, nomeringizni qaytarib qo'ying. 94 908 72 77. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. To'y Nexia o'z olmay atdim-da. Eshitmadinglar, kuchayib ketdimi? Ketdi. Ha. Elektromobil balam vaqt. Salom alaykum. Kimsiz, necha yil buni aka? Nimaga aka? 12 do'stlar, 16 dons, gidravlikalari bilan do'stlar. Ho, balonlar ukam deganlarga mana sizlarga holat ko'rinishlari do'stlar, tanrofga ro'yxatga qilingan bu tomondan ham ukam deganlarga ko'rinishlari, ichki salon, orqa tomon, patolog, stoyka, linonim, polna kar mashina luks qilingan. Mana ko'rinish holati, o'ng tomondan do'stlar holati. Motor hadavi hamma yo'q yaxshimi aka? Nech pul deyapsizlar buni? 5.5 dan o't beramiz. Bozor qancha qilyapti? 47 ga berilmayapti. Do'stlar 4700 ga sotilmayapti. Bitta kiriloda. Kraska o'sha bitta kiriloda bor ekan do'stlar. Nomeringiz 93 li. Aha. 410 0577. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka, telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Qayerda pul bo'lsa, shaqa ketib qolyapman-da aka. Pul olsin, pul olsin do'stlar. Mana nida do'stlar, mashinalar sig'maydi. Shunaqa ko'pki mashinalar. O'z mashinani bo'lish kerak, zo'r bo'lyapti aka. Mazza qilib o'ryapman, to'g'ri, chunki narxlar tushyapti, tashlaydi. Kobalt tushib, qo'shib qo'yaymi? Bu Nexia bor-da sizga aytdi. Yo'q, Kobalt olyapman hozir. Bu hozir pashni sotib bo'ldi. Nech pulga ketdi? 75 berdi, 72 beryapti. Yilichi yili. 14. 2014 yurgani qancha? 425. Kraskasichi? 30% bor ekan. Qulluq bo'lsin, to'ylarga minglar. Sotilib turibdi ular mana. 72 bilan 75 talashyapti, ukam pashni sotildi deyapti. 14 400 ming yurgan. Bor ekan. Gap so'z yo'q. Bosa o'rasizlar. Hammaga nasibsin ko'rib turgan biratlarimizga. Avtomobilni sotmayapsizmi? Yo'q aka, Lacetti kimda? Nechchi buni yili? 12. Kraskachi? Kraskasi kirlar 2 teshikda bor. 2012 do'stlar, kirilo bilan 2 teshikda bor ekan. Mash tomondami aka? Yurgani qancha? 500 ming yurgan do'stlarim. Arzonroq berasiz. Arzonroq beramiz do'stlar. 1.8 motor holati ko'rinishi. Rasxoti yo'qmi aka? Hadavoylar yaxshimi? Hadavoylar do'stlar, zo'r, rasxotlari yo'q, tonirovkalar qilingan, hamda avtomashina narsalari ko'rinishlari holat. Lacetti so'ragan do'stlarimizga bu videoni jo'natib qo'yinglar. Shumka, shumka. Nima shumka mana shu keling. Orqa tomonlari metan gazlari ikkita fara sizlarga bonusiga. Ib turadi deding. Qancha aka buni puli? 38 kami bor. 6800 akalar kam bor. Variant qachi? Bozor qancha qilyapti? 6000 qilyapti. 6000 qilyapti. Bank barter bo'laveradi. Nomeringiz aka? 93 li. Aha. 788 58 85. Bo'l, shu bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketamiz. Do'stlar, 2012 ko'ringlar holatini. Kraskasi qanaqa buni? Do'stlar, bitta kiriloda sapachokda bor ekan, motor 1.8 motor, gidravlikalari bor avtomashina mana sizlarga holati. Aka, yurgani qancha buni? 243 ming. Balonlari mana sizlarga ko'rinishlar. Motorlari yaxshimi aka? Hadavoy korobkalarichi? Hadavoy korobkalari zo'r do'stlar, salonlari mana sizlarga ko'rinishi holati. Qosurasi. Tanirovkar qilingan jigarlar, orqa tomonlari ham ko'ringlar. Lacetti so'ragan akalarimizga. Pulini qancha deyapsiz aka? 7800 kami bor. Variantchi? Variantchi. Bozor qancha qildi bozor? 72. 7200 ga do'stlar berilmayapti ekan. Xudo xolosa Lacetti'dan narxlari ham uje tushyapti jigarlar, bosaverasa. Telefon nomeringiz aka? 93 li. 632. 632. 55 57. 55 57. Akalarim telefon qilinglar. Bu Kobalt kimdan? Nechchi buni yili? 2014. Kraskasi qanaqa aka? 30% shpakilovka bormi yo'q? Yurgani qancha? 420 ming yurgan old orqalari do'stlar. Butun unaqa shpakilovkalari yo'q. Buni ham uka arzonroq qilib beraman demoqda mana.
Motorlar yaxshi mi aka buni? Motorda rasxoti boshlanib qoldi do'stlar. Pulini o't berasiz uni. Kelishtirib ana motorlarimizni ko'rinishlari, metan gazlari bor. Necha pul deyapsiz aka bunisini? 7200 deyapmiz do'stlar. Mana sizlarga 7200 ga kami ham bor Cobalt jigarlar, telefon qilinglar. Variant barter chaki? Barter bor, varianti yo'q. Qayerda mashinasi bu? Shahardagi. Nomeringiz hozirga? Do'stlar, Lacetti ham arzonidan, Cobalt undan ham arzonidan jigarlar. Telefon qilinglar, aloqaga chiqib olib ketamiz, murojaat qilaverasizlar. Gentra kimdan? Gentra. Salafanlari bilan. Ha? Gentra'ning egasi yo'q ekan do'stlar. Cobalt, Cobalt. Bu chashab yili necha? 18. Kraskasi qanaqa? Kilo kapotda bor. Yurganichi? 143 000. Bu yevrami? 143 000 yurgan, 2018 Krilla kapotda kraskasi bor ekan. Yana bir de do'stlarim Cobalt, bir de ko'ringlarchi. Avtomashinaning holatlarini dog'lasiga buni ham chiroyli qildirib beraman akalar. Metan gazlari bor, gidravlika holati, ABS tormozlarini ham ko'rib turibsizlar do'stlar. Va bu tomondan ukam deganlarga ko'rlar. Magicar pulk, balon, Continental balonlar bor. Dog'lasa motor hadovoy endi yili yangi ekan buni do'stlar. Yaxshigina bo'lsa kerak mana. Yevro so'raganlarga. Yevro deyapti lekin Aziyanın nimasi? Logosi. Emblema turibdi do'stlar. Tushunmayman to'g'risi. Aka puli qancha buni? 9,5 ming narxi aytilyapti. 9,5 ming kami bor. Variant qachi? Yo'q, chiqarmaymiz mashinani. 9 pastda berasizmi, bermaysizmi? Qayerda mashinasi bu? Qo'rg'on tepa. Nomeringiz? 97 lik 727 0055. Bo'ldi, buni konditsioner ABS ham yo'q bori. Sidinari MC deb. Bo'ldi. Endi bitta orqa tomoni do'stlar, hali rushni ko'tarib turgich, xuddi shunisi bilan farq qiladi. Bozoringiz bersin aka. Nomeringiz yozib oldimi? 9500 akalar kami bor. Yaxshi narx aytibdi. 18 mashina, burus qancha ming ham yurgan do'stlarim. Tak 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 tak. Wow. 2020 Cobalt bor ekan do'stlar, 200 ming yurgan, pozitsiyasi 2, petnosi bor ekan. Qayerda aka petnosi? Oldi kiriloda akalar. Metan gazlari bor aka. Metan gazi bor. Mana do'stlar, yurgan 200 ming. Naqdga, variantga qaysi biriga? Tushib beramiz hozirgina. Hozir 10500 dan naqdga do'stlar tushib beramiz. Motorlari yaxshi. Balonlari mana do'stlar, 4 ta balon ukam yangi deyapti. Tonirovkalar qilingan, Bekamikos demoqdi. Salon qismlari, ichki salon, patalka qismlar, linonim qilamiz, poliglari bor do'stlar. Bu tomondan ham ko'rinishlari, holatlari. Bemal bosaverasizlar gazni. Orqa tomon ukam deganlarga orqa tomonlarini ham ko'rinishi, chok qismlari, mana do'stlar, holatlari. Yaxshi. Bozor necha pul qilyapti aka buni? Aka 10 ming beryapti. 10 mingga do'stlar berilmayapti ekan. Foyda bersa sotamiz. Foyda bersa sotamiz. Molim bor, qo'yim borlargachi. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. 99274 do'stlar, ana. 2020 Cobalt do'stlar, 10 mingga foyda bersa berib yuboraman deyapti. Politsiya 2 do'stlar, petnosi bor ekan. Ana narxlar haqiqiy tushayotgani. Telefon qilinglar jigarlar, vaqt olib qo'ylar. Ana qulupni pishgandan keyin yurasizlar keyin. Bu kimdan Gentra? Bu sizdan emasmi aka? Egalari yo'q ko'p mashinalar do'stlar, ko'rasizlar. Nexia olmayapman. Cobalt necha yili? 22. Kraskasichi? Kraskasi toza, 34 mingga. To'g'rimi bu? 2022 kraskasi toza do'stlar, 4-chi paysi 34 ming yurgan sizlarga Cobalt. Gazi ham yo'q ekan demoqda. Benzin ekan bu mashina. Mana sizlarga ko'rinishlari. Agar ABS-larigacha bor ko'rib turganlardek. Buni narxini ukam 12300 dollar kamini qilib beraman demoqda. Bozor necha pul qilyapti aka bozor? 11700 11800. 11700 11800 beryapti do'stlar. Ko'rishlar mumkin holatlari. Ichki salon, patalok qismlari, choklari mana. Bemor. Bosaverasiz. Bitta gaz qo'yib olasiz olgandan keyin. Bo'lmasa benzinni haydaverasiz. Avtomatga qiziqqanga, so'raganga jo'natib qo'yinglar videoni. Nomerlar 90li 144 84 80. Aka barteri bormi? Barter bor, kelishaveramiz. Liboy mashinagami? Kelishaveramiz. Matiz Spark Nexia olaverasiz. Devo bo'lsa bo'ldi. Tiko olmaysizmi olasiz? Tiko yo'q, olmaymiz. Devo yo'q ham. Olaveramiz do'stlar.
Bo'ldi. O'sha nomerga barter rollari bor do'stlar, plus minus o'zlar gaplashasizlar. Sog' bo'ling aka. Xazoringiz bersin. Menda qora Lacetti bor ekan. Bu kimdan ekan? Egalari yo'q, egalari yo'q. Nexia. Yo'q, Nexia bo'ldim aka. Akalarim 2012-yil ishlab chiqarilgan, sizlarga Lacetti 1.8 motor. Kraskasi qanaqa aka buni? İkide şey bilen sapaçok da var. Yürgen içi? 226. Motor hadavoylar yakşı mı? Motor hadavoylar dostlar yakşı. Huda olası bir hecalat. Salonlarımızı hem korupturursal. İçki salon. Patolog kısımları dostlar. Tanrıf karam kalengen. Ve bu tam ondan ökemde genlerge. Korunuşlar, halatlar. Yakşı. Yürgen'i kanca dedi Zaki? Kıyırdı maşinası bu? Ana dostlar. Orkut tam onları. Temir gazları bor, çokları, şaharda maşinası ukam deyapti, telefon qulasi. Puli qancha aka buni? 7500 dan do'stlarim jindi o'tib beramiz. Variantga berasizmi? Yo'q, variantga beramiz, barteriga. Bozor qancha qilyapti? Bozor har xil. Har xil. Nomeringiz? 91li. 608 85 88. Bo'ldi, yap-yap, bozoringiz bersin. Mo Gentra kimdan? Bizdan emasmi? Necha buningiz aka? Do'stlar, Lacetti'ni Gentra qilingan, 2012-yil ishlab chiqarilgan, 340 ming yurgan ekan. Avtomashinani bitta ko'rib bahosini berasizlar jigarlarim. Aka, kraskasi endi oldi Gentra bo'lgan ekan. Qolgan joyichi? Nariga do'stlar, stoykada bor. Balonlarimiz ana sizlarga, balonlar Habilet degan tonirovka orqalar ko'rinishi, salonlari Linonum, Polik, Bar, Sidenya, patologlari mana do'stlar, stoyka ro'kam deganlarga stoykalari. Holatlari, tomondan ham do'stlar ko'rinishlar holatlar. Telefon qilasiz. Bosingcha ekan bagajini. Hamdukam deganlarga. Choklari mana sizga ko'rinishi, tonirovka, tomondan holati, metangazlar yaxshi. Qancha buni pul aka? 7800 deyapsiz. Motor hadavoy yaxshi? 7800 dollar kamini qilib beramiz. O'zlari nomida. Variantgachi? Bank haber oramız. Bozor qancha qilyapti bozor? 7000. Ana dostlar. 7000 ga bermayapsin. 7000 ga berilmayapti. Telefon nomeringiz aka? 93 413 10. 93 413 10. 0210. 93 kodi bilan dostlar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Sog' bo'ling aka, bozoringiz bersin. Yo. Cobalt so'raganlarga. Buningiz necha aka? Kraska qanaqa? 2014 bitti eşikde kirilorunu orkasında borakan dostlarım. Telefon klasızlar. Ana sizlarga. Yurgani çeke bunu. 451 mi? Motor hadavoy yaxshi mı? Motor hadavoylari dostlar zor. ABS tormozları bor. Ko'rib turganlardek. Balonlar ana sizlarga ko'rinish holatlari. İkinci payısı. Orqali tonirovka qilingan. Ve bu tomondan ham ko'rinishlari holatlari. Bosaverasizlar bemalol. Yaxshi. Qayerda kidingiz aka mashinani? Shahrixonning mashinasi akalarim. Yaxshi, orqa tomonlari ham mana sizlarga ko'rinishlari. Do'stlarim, bu tomondan ko'rinishlari, oyoqlari, choklari, aha, bu tomondan ham ko'rasizlar. Qancha aka bu? 7800 do'stlar, kamini qilib beramiz. Mashina klassi kraska bor, betda ichiga o'tmaydi. Ko'rsataveradi? Kursatı teşhirip ola uğraksın aki. Bozor kanca kılı yaptı bunu aki? 7 gibi mi yapsın? 7 gibi. Aşık duyu, kanca kol deyindi? Nömeriz? 94. Aha. 393, 91, 77. Malum bar, koyun bar diken akiler geç. Şükür uğraksın mercan aki. 5 ön günge dostlar yaplaş uğrağımız. Telefon kuyular bana. 7 gibi mi yaptı ki? Devo ge, bar deriyen bar, plus minisini kereşingen halatta. Sağ olun aki, bozor izi versin. Hop. Lacetti Cobalt necha buningiz aka? 2011 dostlar Lacetti bor ekan, ko'ringlar. Kraska qanaqa aka? Kraska dostlar ikkita kiriloda oldi, orqada bor. Balonlarimiz mana. Yurgani qancha? 727 000 yurgan dostlarim. Motor hadavoylari yaxshimi? Yurishtirishi qanaqa buni? Motor noldan qilingan dostlar, hadavoylari zo'r ekan. Ana aka. Benzin gaz yuraveradi aka. Ichkar pullari bor ekan do'stlarim, orqaga tonirovkalar qilib qo'ygan. Biz pollarini ham ko'rsataman. Rullarni ham ko'ryapsiz. Bir charchamayapsizmi?
Brat, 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 brat. Orqa tomonlari mana do'stlar ko'rinishi. Lacetti, Cobalt, Nexia, uje narxlar akalar pishdi. Olinglar mana, naqd pulingiz bo'lsa bemalol. Nech pul bu aka? 7000 deb beramiz. 7000? 7000 deb beramiz. Variant, chi variant? Variantdan beraman. Nech pul borga variantga? 4000 puli bor. 4000 puli borga do'stlar variantga Farg'ona Namanganga berasizmi? Andijon shahrida. Andijonda shaharda o'ziga ekan do'stlar murojaat qilasizlar. Nomeringiz? 97584-555. Alloh aka sog' bo'ling. Akalar telefon qilinglar. Ma'qul kelgan bo'lsa, variantini ham aytib, faqat shaharda o'ziga naqdga ham gaplashaveramiz. Va biz bu tomonga yuraman deb turib, odam ko'p ekan bu tomonda o'rtoqlar, odam ko'p joyga yurishni hojat yo'q, chunki hamma ko'rayotgan bo'ladi. So'mgaga xalaqit beradi. Dollar kursini ora-orada aytib ketaman sizlarga. 1 243 000 dan almashtirilyapti. Sotib olaman sizlar 1 253 000 ga do'stlar. Sotib olasizlar 100 dollarni. Mitta Cobalt bor ekan, buni ham qo'shlab ketibdi birga egasi. Qayerga ketgan hayronman. Yaxshi mashina ekan, endi arzonroq bo'lsa kerak meningcha. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bu Cobalt necha yil aka? 16. Kraskasi qanaqa? 16 ga 20 kuzovmi? 16 ga 20. 23 kuzovda 2016 yilga bosgansiz. Texpasportga nima deyilgan? 16 ga 23 kuzov bosilgan deb yozib qo'ying. Dokumentani olmoqchi bo'lganmi? Yurgani qancha aka buni? 300 ming yurgan. Motor hadovi yaxshimi? Uzoqlasa motor hadovlari zo'r ekan demoqda. Pozitsiya 2 aka, kuja pishib ketar ko'rayotgan bo'lsanglar, tonirovkalar qilingan jigarlar, avtomashina bu tomonlara ana sizlarga chiqib tushish joylarini ham ko'rinish holati. Choklari jigarlar ko'rdilar. Shumklari qilib qo'ygan zapas balon, damkrat, metan gazlari bor. Bu tomonni ham bitta ko'rib bahosini berasizlar akalari. Boy aka, puli qancha? Puli? Puli aka 8.5 kami bor deyapti. 8500 do'stlar kami bor. 16 ga 23. Bitta oldidan ko'rsat, bratishka deganlarga ovoz ko'rsataman oldidan. Bitta ko'rib bahosini berasizlar. Hamma yo'q ekan, bexijolat dokumentalni deyapti, aloqaga chiqib qo'rasizlar. Variantga berasizmi? Bozor qancha qildi buni? 7.5 qildi, demak. 7.5 ga do'stlar berilmadi. Nomeringiz? 88li 582 582 6655 6655. Akalarim telefon qilasizlar, aloqaga chiqib bemalol olib ketsanglar bo'ladi, murojaat qilaverasizlar. Aka bozoringiz bersin.